Ochiqroq kiyingan rasmlaringni tasha. Unashtirilganmiz-u, baribir o'zimniki bo'lasan. Ko'rgim kelyapti-da jonim. Nima deyapsan? Kim u? O'zim unashtirilgan qizim. Unashtirilgan qizim? Bo'lajak xotiningga shunaqa deysanmi? Tem bo'yli meni yonimda. Men unga uylanmayman. Prosta suvchi jo'natib ishontirib qo'yganman. Ishimni bitirib olganimdan keyin bunaqa deb to'yda atkazib qo'yaraman-ku. Sen odam qatoridan chiqib ketibsan. Nafsingni g'ururingdan ustunroq bilib, bir qizni qismati zarra qiziqmas, ajrashaman tamom deyapsan kulib. Ota-onasi havas bilan tarbiya qilib, qizimni kamolini ko'raman degan, ular ham seni erkak deb bilib unashtiruvda ishonib oqini bergan. Uxlamay gaplasharsan har kun kechalar. Qiz bechora ishonyapti yolg'on so'zingga, shunaqangi razil xufiyon rejalar ishlatilsa ne qilarsan seni qizingga? Xudoyimni qaroridan qo'rqin ey nomard. Bu sening qaroring, o'zing bilasan. Agar haliyam musulmon bo'lsang, bu qizga uylanib baxtli qilasan. Uqubat solib boshlariga shayton